Asalni qanday iste'mol qilish kerak? Asalni to'g'ri iste'mol qilish uning foydali xususiyatlarini saqlab qolishga yordam beradi. Ertalab och qoringa bir choy yoki bir osh qoshiq asalni iste'mol qilish mumkin. Uni bevosita yeyish yoki bir stakan iliq suvga aralashtirib ichish tavsiya etiladi. Bu energiya beradi va ovqat hazm qilishni qo'llab-quvvatlashi mumkin. Iliq suv bilan suv harorati 40 gradusdan oshmasligi ma'qul. Juda issiq suv yoki choyga solinsa, asalning ayrim foydali fermentlari parchalanadi. Choy biroz soviganidan so'ng asalni qo'shing. Qaynoq choyga asal solish tavsiya etilmaydi. Asalni quyidagilar bilan iste'mol qilish mumkin: tvorog yoki qatiq, suli bo'tqasi, mevalar, yong'oq, bodom, pistalar bilan iste'mol qilish mumkin. Uxlashdan 30-60 daqiqa oldin bir choy qoshiq asalni iliq sut yoki iliq suv bilan iste'mol qilish ayrim odamlarda tinchlanishga yordam beradi. Kattalar uchun 1-2 osh qoshiq yetarli, bolalar uchun 1 choy qoshiq. Muhim ogohlantirish: 1 yoshgacha bo'lgan chaqaloqlarga asal berilmaydi, chunki u chaqaloq botulizmi xavfini mumkin. Agar sizda qandli diabet kasalligi bo'lsa, asalni iste'mol qilishdan oldin shifokor bilan maslahatlashing. Asal tabiiy bo'lsa ham tarkibida ko'p miqdorda shakar mavjud. Asalga allergiyasi bo'lgan odamlar uni iste'mol qilmasligi kerak.